Yo, men nimaga uxlamadim? Shuni ko'rish uchun uxlamadim. Mana Barselona yana 2-1 hisobida yedi. Bugun Xayrullo aka video chiqargan edi, Xayrullo Hamidov. Flik hech hakamlarni yomonlamasdi. Mana bu safar yomonlab chiqdi. Lekin bir tarafdan to'g'ri qildi. Hamma aybni futbolchilarga emas, hakamga yukladiki, futbolchilar o'ziga bo'lgan ishonchni sindirmasligi uchun deb video chiqargandi. Boshida to'g'ri deb o'ylagandim, lekin hozirgi o'yinni ko'rib, Xayrullo aka nohaq ekan. Noto'g'ri gapiribsiz. Bular hakamlarga tayanib, ishonib qoldi. Hozir Yamalni ko'ziga stadionni projektori sal o'tkirroq tushsa ham, mana svet menga to'g'ri chiqyapti deb hakam qo'lini ko'tarib turibdi. Gazonni bir dona chimi tikka o'sgan bo'lsa ham sal to'qonashib ketyapti-da, kunda yiqilib tushyapti-da, hakam deyapti. Nima ahvol bu deyapti. Men o'zim Barselona muxlisiman azizlar, lekin hozirgi o'yin Barsani mag'lub bo'lishiga loyiq o'yin edi. Ichimdan shunchalar xohlayapman 3-golni urishini, Jironani ur deyapman. Jironaga baliqlik qilib qoldim o'yinning oxirgi daqiqalariga ishonsalaring. Barselona faqat hakamga ishonib qoldi, hakamga tayanib qoldi. Umuman o'yinchilar o'ziga ishonch, reaksiya degan bir nima deydi, oldinga intilish degan narsalarni unutib qo'ydi. Ikkinchi golni urgandan keyin tirilyapti. Nima keragi bor? To'y o'tgandan keyin xinani ko'tingga qo'y degan gap bor xalqda. Kerak emas. O'shandan oldingi qancha intilishing bo'lsa, qancha kuching bo'lsa, o'sha gol urilishidan oldin sarfla bor kuchingni. Ber maydonga boringni. Yiqilib tushsa, bittasi yiqilsa, 10 kishi hakamga qo'lini ko'tarib turibdi. "Ey, mana yiqildi." Yoki bo'lsa, ofsayd bormi, yo'qmi? 10 kishi qo'lini ko'tarib turadi. Ofsayd bo'ldi. O'yiningni qilaver. Hakam bor-ku, maydonda egasi bor-ku, o'zi qaraydi. VAR bor. Oxiriga yetkaz vaziyatni. Xullas, Girona yutishga loyiq o'ynadi. Barselona mana shunday yeyishga, bunday emas, 2-1 emas, 3-1larga yutqazishga loyiq deb bilaman men Barsani. Omon bo'lasizlar.